Çeçen, Tacik, Uzbek içinde uruş, cencel, topalallar buldu yakında. Bana şu narsalar bizim Uzbeklerimizge, Tacik, kardeş milletimizge, Çeçen, birader milletimizni bolalarga yaraşmaydı. Biz barchamiz musulmonlarmiz. Ve bu musulmonlar musulmon bo'lmaganlar mamlakatiga borib bir-bir bilan urushishi to'g'ri emas. Bunaqa masalalarda provokatorlarning gaplariga e'tibor bermaslik kerak. Musulmonlar birodar bo'lish kerak, aka-uka bo'lish kerak, ayniqsa safarda yurganda. Safarda yurganda bir-birini qo'llash kerak. Sen musulmonmisan, alhamdulillah musulmonman, sen meni birodarimsan. Seni bir joying og'risa menga uyqu kelmaydi deyishimiz kerak. Bitta jasad bizmiz. Chechen ham musulmon, tojiklar ham musulmon, qirg'izlar ham musulmon, qozoqlar ham musulmon, o'zbeklar ham musulmon. E'tiqod iymon borasida birodarmiz birodar. Urushish, janjallashish bir-biriga orqasidan kuchinski muomala qilish to'g'ri emas. Biz musulmonmiz axir. Yana safardamiz, safardagi birodarlarga